Foyraz Ziyametov degan birodarimiz ustoz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Oysha onamizga necha yoshlarida aqd qilib, necha yoshlarida xilvatga kirganlar deyaptilar. Buxoriyda kelgan rivoyat 6 yoshlarida nikoh qilinganlar, 9 yoshlarida oldilariga kirganlar. Bu yosh masalasi o'sha payg'ambar alayhi salatu vasallamga tuhmat qiladigan u kishini faoliyatlarini yomon ko'rsatishga urinadigan islomning muxoliflari tomonidan har doim mavzu sifatida ko'tariladi. Bu hadis shariflarda kelgan ma'lumotlar sahih rivoyatda Buxoriyda bor. Men o'yinchoq o'ynab yurardim nikohlangan paytimda deganlar Oysha onamizning o'zlari rivoyat qilganlar va Oysha Siddiqa yoki Parvardigoro sen poksan bu bo'xtondir degan sarlavha bilan maqola qilganman. Kattaroq bo'lgan bu maqola. O'sha maqolada batafsil to'xtalganmiz. 6 yosh, 9 yosh to'g'risidagi gaplarda. Dahriylar nima deydi? Na'udhu billah, payg'ambar alayhi salatu vassalomni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni pedofillikda ayblashadi. Yosh bolalar bilan jinsiy munosabatga kirganlikda ayblaydi. Ayblaymaydi, tuhmat qilishadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamni dahriylar o'zlarini tushunchasi bilan ayblashga harakat qiladi. Vaholanki dahriylarda bunday axloqiy tushunchalar yo'q o'zi aslida. Dahriylarni shunaqa o'zlarining shaxsiy munosabatlarida shunday gaplari bor edi. Abdulloh Karimov degan bitta bola bo'lardi dahriylar ichida. Hozir yo'qolib qoldi. Yo'q shu. Boshqa nom bilan yurgandir o'sha paytda. U aytayaptiki, o'g'il o'z onasi bilan jinsiy munosabatga kirishsa nima deysan san desa, dahriyga savol berilsa aytayaptiki, bu moral tushunchalar, ikkalasi rozi bo'lsa hech kim unga qarshi chiqishga haqqi yo'q deyapti. Shu darajada pastkash, shu darajada jirkanch odamlar islom ma'lumotlariga kelganda axloqiy bo'lib olishadi. Nima emish payg'ambar alayhissalomni 6 yoshda Oysha bilan nikohlangan u 9 yoshda oldilariga kirgan, mana Buxoriyda rivoyat deyapti. Menga tashayapti shunaqa deb. Keyin men unga aytdimki, sen o'zi aslida jirkanch odamsan, lekin Nabiy sallallohu alayhi vasallamni pedofillikda ayblayapsan. Menga pedofilli ta'rifini ayt dedim. Pedofilizm nima ta'rifini ayt. Aytayaptiki, pedofil yosh balog'at ketmagan qizlar bilan jinsiy munosabatga kirishgan odamga pedofil deyiladi. Xo'p, balog'atga yetmagan qiz necha yosh bo'lish kerak? Yoshini aniq bo'lish kerakmi? Ha, balog'atga yetmagan qiz 6 yosh, 7 yosh, 8 yosh bo'lish kerak. 9 yosh. 9 yosh ham balog'atga yetmayapti-da bizda hozir. Bo'ldi, gap yo'q. Lekin Nabiy sallallohu alayhi vasallam 6 yoshda ham bir o'sha go'dak bilan jinsiy munosabatga kirishganligiga daliling bormi? Yo'q. Nimaga 6 yoshda nikohlariga oldilar, uylariga olib ketdilar, lekin jinsiy munosabat xilvat bo'lmadi? Nimaga? Javob yo'q. Undoq aylantirib ko'rdi, bundoq aylantirib ko'rdi. Nima uchun 3 yil kutganlar? Nima uchun 9 yoshda oldilariga kirganlar? Nima uchun? Javob yo'q. Yagona javob bor. Nima? Balog'atga yetishini haqiqiy ma'noda ayollik balog'atga yetish fursatini kutganlar. Pedofil bo'lsa, sen iflos aytganing singari Abdulloh Karimov dahriy. Sen aytganing singari tushunchadagi odam bo'lsa, nimaga kutadi 3 yil? Mana shu bilan ular ya'ni to'xtagan. Bu gapga javob bera olmagan, bera olmaydi ham. Lekin hozir yana ba'zi islom nomidan gapirayotgan, BBC ga intervyu bergan, Turkiyada o'tirib olib, BBC zakaz qilyapti, BBC ning zakazi uchun maxsus deb yosh bilan ta'minlash, qizlarimizni falon yoshda nikohga chiqishi to'g'risida taqiq yo'q deb, bu bilan o'zbek millatining ichidagi ayollarni muammolarini butun dunyoga olib chiqib, bizni ayollarimiz ichida shunaqa ishlar bo'lyapti deyishlik benomuslik. Shar'iy nuqtai nazardan to'g'ri gaplar. Unga masalan nikohlayman desa, nikoh bo'laveradi, lekin erkak kishining ayol erkak munosabatlari albatta balog'at yoshidan keyin ijozat beriladi. Bu gaplar masalalar to'g'ri, lekin nima uchun bu masalani ko'taryapti u odam? Nima uchun BBC ga olib chiqyapti? Nima uchun BBC bunga zakaz qilsa gapirib beryapti?
va bizning nomusimiz, ayollarimiz ichkaridagi holat vaziyatlarimizni nima uchun butun dunyoga jar solyapti? Qani bu joyda hamiyat? Qani bu joyda islomiy axloq? Nima uchun shariatda zino qilgan odamga 4 ta guvoh keltirish talab qilinadi? Nima uchun? Zinokorlarni zino qilayotganligini jamiyatda tarqatmaslik uchun. Qaysi odam 4 ta guvohni oldida zino qiladi? Mantiqan o'ylab ko'ringchi. Mantiqan fikrlab ko'ringchi. Qaysi odam zino qilsa 4 ta guvohni oldida guvoh bilan zino qiladi? Berkitib qiladi. Hech kimga bildirmasdan kechqurun borib, hech kim yo'q joyga olib borib zino qiladi. Shariat 4 ta guvohni keltir dedi. Bitta, 2 ta, 3 ta guvohim bor desam o'tmaydi dedi. Nimaga? Fahsh ishlarni tarqalmasligi uchun. Yomon ishlar sodir bo'lgan bo'lsa-da uni berkitish uchun. Alloh subhanahu va taoloning sittir sifati bor. Gunohlarimizni, ayblarimizni, xatolarimizni bekitib turadi. O'sha sifatdan musulmon odam nasibador bo'lish kerak, sizdan bekitishingiz kerak. Bir odam zino qilib turgan bo'lsa, guvohingiz yo'q. Ochiq joyda devori teshigidan ko'rib turibdi hamma. Musulmonning axloqi nima bo'ladi? O'sha teshikni bekitib ketish kerak deydi ulamolar. Men gunohkor ko'zim bilan ko'rdim, boshqalar ko'rmasin deish kerak. Nimaga BBC'ga chiqib turib butun millatning nomusi haqida intervyu beryapti? Nimaga? Farosat qat ketgan bu odamni farosatini kim sotib olgan? Yo rostdan ham farosat yo'qmidi? Rostdan ham shu qadar benomus bo'lib ketganmidi bu odamlar? Boshqa mavzu yo'qmi? Shunchalik arzonmi bu odam mansabga shu odamlarning ichida shu provokativ gaplarni gapirib hammaning e'tiborini o'ziga tortishlik uchun shu qadar arzon mavzuga kiradimi? Mana shu narsalarga birodarlar jiddiyroq e'tibor qaratishimiz kerak. Bu sal oldinroq Umida degan bir ayol Bokiralik yuki degan maqola qilgan edi. Ko'rsatuv qilgan, bir rolik qilgan. O'shanda musulmon xalqi, o'zbeklar ichida xossatan bokiralik to'g'risidagi fikrlarni oilalarining ichiga kirib, bu ayollarning yuki, nima uchun bokiralik ayb hisoblanishi kerak, bokira bo'lmasa qiz bola xohlagani bilan yuraveradi-da, bokira bo'lsa nima-yu, bokira bo'lmasa nima deb, mana shunaqa nomusga millatning eng chiroylik, ya'ni hassos bo'lgan mavzusiga igna sanchgan edi. Shunda Hazrat rahimahulloh u paytda tirik edilar, buni tahlilini qilib aytdilarki, oxirida aytganlarki, bokiraligini qayerda yo'qotganligini bilmagan ayollar, ya'ni o'sha Umidaga ishora qilib aytganlar. Ummatning bokiralik mavzusiga til tekkizmasin. Uni haqqi emas deganlar. O'sha BBC'ga maxsus degan ko'rsatuvdagi odam ham o'zini atrofidagi ayollarni ommaga olib chiqib olib bunaqa gapirishlikdan uyalsin. Tanigan bilgan odamlar bunga aytib qo'yish kerak.